Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Aka, mashina nomer egasimisiz? Ha. Ha, sizni RUVDdan biz topayotgandik. Marat ismli shaxs jinoyat ishlari bo'yicha sizni guvohlikka chaqirayotgandik. Soat 2 da kelishingiz kerak, aka, kechikmasdan. Ha. Ushbu holatda nima qilish kerak? Agar sizni tergovchi qaysidir jinoiy ish yuzasidan guvoh sifatida sizni ishga jalb qilsa, siz unga borishga majbursiz albatta, bu qonunda belgilangan. Lekin bunaqa chaqiruvlar telefon, SMS yoki boshqa usulda amalga oshirilmaydi. Bu albatta qonunda belgilanib qo'yilgan. Buning uchun tergovchi sizni chaqiruv qog'oz orqali chaqirishga haqli. Va bu chaqiruv qog'ozi bo'lmasa, siz borishga majbur emassiz. Keling, buni qonunda ko'rib chiqamiz. Buning uchun Google ga kiramiz va jinoyat protsessual kodeksini izlaymiz. Jinoyat protsessual kodeksini. Bu kodeksni havola orqali ochamiz. E'tibor bering. Tepada qonun hujjatlarida bu albatta qonunchilikni izlaganda Lexus sayti orqali izlashingiz kerak, chunki O'zbekiston Respublikasi qonunlarini ular rasmiy ravishda kuchga kirganligi amal qilayotganligini faqat Lexus sayti orqali amalga oshiriladi. Va men bu tepadagi bu gaplarga, men so'zlarga e'tibor bering, mana yozilgan qizil bilan hujjat sanasi 21 sanasiga holatiga deyilgan. Bu degani bu hujjat o'z kuchini yo'qotgan va shuning uchun siz amaldagi versiyaga o'tish yashil nuqtasini bosib turib, keyin hozirgi amaldagi kodeksni ochishingiz kerak bo'ladi va ushbu kodeksdan izlashingiz kerak. Shunda siz aniq ma'lumot ola olasiz. Va buni tez izlash uchun siz Ctrl F nuqtasini bosib turib, tez qidiruv bo'limini ochib, chaqiruv qog'ozi deb yozasiz. Chaqiruv. Mana chaqiruv. Mana bizda chiqdi 97 modda so'roq qilish uchun chaqiruv. Va bu moddada yozilgan guvoh, jabrlanuvchi, shuningdek ozodlikda yurgan gumon qilinuvchi, jabrlanuvchi va sudlanuvchi surishtiruvchiga, tergovchiga, prokurorga va sudga chaqiruv qog'ozi bilan chaqiriladi. Bunda bizga kerak joyi guvoh va tergovchiga chaqiruv qog'ozi orqali chaqiradi. Bu degani chaqiruv qog'ozi sizni hech kim jinoiy ishga chaqirish haqqi yo'q, telefon orqali chaqirdi degani bu qonuniy kuchga ega emas degani. Va chaqiruv qog'ozi pochta orqali jo'natiladi yoki chopar orqali topshiriladi. Значит, bu degani Telegram orqali sizga Telegram, telefon, SMS orqali chaqirilgani kuchga ega emas. Faqat siz bitta narsani inobatga oling, chaqiruv telefonogramma, telegramma, radiogramma bilan yoki telefaks orqali ham bo'lishi mumkin. Demak, telefon orqali tergovchi sizni qaysidir jinoiy ishiga jalb qilganligi, chaqirganligi va so'roq uchun chaqirganligi qonuniy kuchga ega emas va siz borishga majbur emassiz. Siz oddigina telefonni qo'yib qo'yishingiz mumkin.